ma'lumki ichki ishlar organlarida joriy yilning 1. avgustidan 1. sentyabr kuniga qadar vatanparvarlik oyligi belgilangan oylik doirasida vatanga va xalqqa sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz shiori ostida turli ma'naviy ma'rifiy tadbirlar o'tkazib kelinmoqda termiz shahridagi san'at saroyida viloyat ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi tashabbusi bilan vatanparvarlikni targ'ib etuvchi chegarachi nomli spektakl namoyish etildi spektaklda ichki ishlar boshqarmasi tergov boshqarmasi hamda uning quyi bo'linmalari xodimlari va ularning oila a'zolari ishtirok etishdi vatanga va xalqqa sadoqat vijdon bilan xizmat qilishdek muqaddas burishni tarannum etgan spektakl yig'ilganlarda o'zgacha taassurot qoldirdi madaniy tadbir davomida viloyat ichki ishlar boshqarmasi mas'ullari ichki ishlar tergov sohasidagi islohotlar haqida to'xtalib o'tishdi xodimlar tomonidan xizmat vaqtida erishilayotgan yutuqlar va yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar xususida to'xtalishib ularni bartaraf etish bo'yicha ko'rsatmalar berishdi işte. bugungi spektakldan va e, bo'lib o'tayotgan davruh suhbatdan o'zimga men kelgusi ish faoliyatimda o'z kasbimga mas'uliyat bilan qarash ayniqsa biz kasbimiz odam taqdiri bilan bog'liq ekan bunga hech qachon chalg'imaslik e, o'z kasbimizdan e, izlanib o'qib izlanishdan to'xtamaslik vatanparvarlik tuyg'usini kuchaytirib kasbimizga sadoqat bilan xizmat qilish kerakligi haqida o'zimga tegishli xulosa chiqarib oldim meni ikkita o'g'lim ishki ishlarining tergov sohasida ishlaydi ularni ish faoliyati bilan yaqindan tanishdim va shuni sezdimki ota onalarning mas'uliyati juda ham katta agar farzandlarim ishdan xorib, charchab kelsa men ularga uyda oilada sharoit yaratish kerak ularni ko'ngli bilish kerak keyin ularga biror nojo'ya qadam qo'ymayaptimikin deb biz doim hadikda yuramiz va bugungi tadbirga qatnashib shu xulosaga keldimki bizni mas'uliyatimizun kundan kunga oshish kerak va farzandimizni to'g'ri yo'lga solish uchun biz ota onalar ham juda ham mas'uliyatli bo'lishimiz kerak tadbir so'ngida joriy yilning o'tgan yetti oyi davomida ijobiy ko'rsatkichlarga erishgan tergovchi va surishtiruvchilar hamda ularning ota onalariga ichki ishlar boshqarmasining maxsus tashakkurnomalari topshirildi huquqni muhofaza qiluvchi organlari tizimida bu kabi ma'naviy tadbirlar o'tkazilishi davom etmoqda